Salam, bu videoda sizlarga bolalar guruhining xafa qilmang meni qo'shig'ini chalishni ko'rsatib beraman. Rinta Kasaburovga akkordlarni ko'rsatib berganlar uchun rahmat. Har doimgidek qo'shiq qismlarga bo'lib chalishni aytib o'taman. Demak, birinchi kirishdan boshlaylik. Kirish bilan nahoratda bir xil akkordlar chalingan. Quyidagi akkordlar: F, Fa, Si, Do, G, Sol, D minor, Re minor. Hozirgini o'zi qilib turib 2 marta qaytarib chalamiz. Bittadan akkordlarni, keyin ikkinchi qismida kirishi ritmni chalamiz. Ritm quyidagicha. Astaqil ko'rsatadigan bo'lsam, ritm quyidagicha chalinadi. Soddaroq qilib down, down, up, down. Yana bir marta down, down, up, down. Uchinchisida oxirida pastga tushsiz bitirib qo'yamiz. Down, down, up. Ya'ni akkordni qo'shib chaladigan bo'lsak. E'tibor bergan bo'lsangiz, kuch bilan zarb chalganimda o'ng tomonda akkordni yaxshi siqib, astaroq chalgan paytimda akkordni qo'yib yuboraman chap qo'limda. Asta kamgina qo'yib yuboraman, lekin unday qilish shart emas. Demak, keling kirishi bolalar bilan chalamiz. Uchta qismga bo'lib ko'rsatay. Birinchi qismda La minor, A minor. Keyin La minor 7M, A minor 7M degan yettitalik akkord eshitilishi quyidagicha. Buncha olishin 5-chi pardada hammasini yopib turib, 4-chisini 6-chi pardada, 5-chisini 7-chi pardada bosib chalamiz. Undan keyin oddiy C, Do. Keyin A minor 6, La minor 6 degan akkord. Demak, oddiy rega o'xshaydi, D akkordiga, lekin farqi 4-chisini 2-chi partada bosish kerak. Chalish noqulayroq bo'lgani uchun oddiy qilib D, ya'ni re akkordini chalsa bo'ladi. Bu birinchi qismi kupletda, ikkinchi qismida osonroq F, Fa, Si, Do, yana qaytadan F, Fa, G, Sol. Ikkinchi qismi kupletda, undan keyin oxirgi qismida 4 akkord chalinadi quyidagi: E minor, Mi minor, A minor, La minor, F, Fa, G, Sol. Keling, demak, kupletni bolalar bilan chalamiz. Chalinadi kirishdagilar: F, C, G, D minor. Keling, demak, naqoratni bolalar bilan chalamiz. Bu uch kupletimizni birinchi ikkinchi akkordi A minor bilan A minor 7M. Shunday qilib o'tish chalinadi. Bundan keyin, demak,
yana bir marta ikkinchi ya'ni ikkinchi kuplet aytiladi, undan keyin yana bir marta naqorat, ikkinchi naqorat tugagandan keyin o'tish bor. O'tishda quyidagi akkordlar chalingan: F, C, F, G, A. Keyin demak o'tishi bolalar bilan chalamiz. Shundan keyin oxirgi kuplet chalinadi. Oxirgi kupletda endi avjiga chiqqan uchun yuqoriga chiqamiz. Boshqa akkordlar chalinadi. Mana bu akkordlar: G, sol, D, re, E, la va E minor, mi minor. Keling, demak, oxirgi kupletni bolalar bilan chalamiz. Adashmasam 4 marta chalinadi shu oxirgi kuplet. Qo'shiq tugadi. Darslarga manzur keldi deb o'ylayman. Bu Budapeshtda o'tgan oxirgi gitara darsim. Hammadan yaxshi o'tdi.